qanday holatlarda One ID tizimiga biriktirilgan telefon raqamini o'zgartirish zarur. Yangi mobil raqam olib, eskisidan voz kechmoqchi bo'lsangiz, dastlab One ID tizimiga biriktirilgan raqamingizni o'zgartirib qo'ying. One ID tizimiga o'zingizga qulay usulda kirib, quyidagi amallarni bajarasiz. Ya'ni, shaxsiy ma'lumotlar sahifasidan murojaat ma'lumotlari bo'limini tanlaysiz. Elektron pochta yoki mobil telefon raqamingizni yangilab, o'zgartirish tugmasini bosasiz. Endi yangi raqamingizni bexavotir ishlatsangiz bo'ladi. Telefon raqamini allaqachon o'zgartirgan va parolini unutganlar ID Egov Uzbek Telegram profili orqali so'rov yuborishsa, tizim mutaxassislari mutlaqo bepul tarzda amaliy yordam ko'rsatishadi.